Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 10-may kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Shoshmang. Siz yangi Samsung Galaxy yutib olishingiz mumkin. Ha, aynan siz. Buning uchun bilet sotib olish yoki pul tikishni keragi yo'q. Anjirpay ilovasi orqali Rossiyada O'zbekistonga atigi 5000 rubl yuborishingizni o'zi kifoya. Pulni Uzcard, Humo, Visa kartalariga yoki naqd ko'rinishida yuborishingiz mumkin. O'zingizga ma'qul ko'rinishda pul yuborib, Samsung Galaxy egasiga aylaning. Anjirpayni hoziroq istalgan platformadan yuklab oling. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Aksiya muddati cheklangan. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 26,97 so'mga ko'tarilib, 1 AQSh dollari 12 141 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 million 214 ming so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 29 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 14 289 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 million 428 ming 985 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,56 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 162 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 162 290 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro va Rossiya rubl kursini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.